vajibni tayyormisiz? Tayyorman, tayyorman. Sug'diyona, ketdik. Bugun sizga o'zim haydovchilik qilaman. Rostdan siz bugun boshqarasizmi? Albatta o'zim boshqaraman. Hammasi nazoratim ostida bo'ladi va men sizga eng chiroyli joylarni ko'rsataman. Negadir sizga ishongim kelmayapti. Ishonavering, ishonavering. Menga ishoning. Chiqing, hozir ketamiz. Lekin shlyapangizga gap bo'lishi mumkin emas. Yarashibdi. Rahmat. Shu gapingiz uchun ham chiqaman. Chiqing. Demak, biz bugun Toshkent viloyatidamiz. Toshkent viloyatini ko'rsatamizmi? Albatta. Toshkentni boshlab tursak bo'ladi. Mayli. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, qadrli yurtdoshlar, sayohat sevarlar. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, bizni ijtimoiy tarmoqlarda va chet eldan turib tomosha qilayotganlar, bormisiz? Sehrli O'zbekistonimizni, go'zal manzillarni ko'rsatishga biz tayyormiz. Sizchi? Siz tayyormisiz? Tayyor bo'lsangiz bizni tomosha qiling. Demak, bugun anglaganingizdek Toshkent viloyati haqida ma'lumot beramiz va dasturimiz davomida nega aynan Toshkent viloyatiga kelish kerakligi haqida bilib olasiz bizdan uzoq. Toshkent viloyati respublikaning shimoli-sharqida 1938 yil 15 yanvarda tashkil topgan. Shimoliy va shimoli-g'arbdan Qozog'iston Respublikasi, shimoli-sharqdan Qirg'iziston Respublikasi, sharqdan Namangan viloyati, janubidan Tojikiston Respublikasi, janubi-g'arbdan esa Sirdaryo viloyati bilan chegaradosh. Maydoni 15.3 km². Doimiy aholisi esa 3 millionni tashkil etadi. Viloyat tarkibida 15 ta tuman hamda 2 ta shahar bor. Damda biz Bo'stonliq tumanidagi Chorvoq oromgohidamiz. Bu yerda mahalliy hamda xorijlik sayyohlar uchun barcha qulayliklar yaratilgan. Masalan, ho naryoda turgan asta bo'shatib boriladi. Chiroyli tabiatni ko'rmoqchi bo'lsangiz, bu yerga mart oyidan iyul oyigacha kelganingiz ma'qul. Ha, yana aytgancha, qirg'oqlarda quyoshda toblanishingiz umuman olganda boshqacha emotsiya beradi. Chorvoq oromgohiga kelganingizda albatta suvga tushgan bo'lsangiz, oldim, mana buni qarun nimkasini kiyish esingizdan chiqmasa, mana bunaqa qilasiz. Rahmat, rahmat, rahmat. Albatta. Mana buni ham o'tkazish xayolingizdan ko'tarilmasin. Bu salomatligingiz uchun juda ham foydali. Bitta ahamiyatli tomonni ham aytib qo'yish kerak sizdan. Suvga tushib ketsangiz mabodo qutqaruv xizmati bor bu yerda. Albatta. Beixtiyor suvga g'arq bo'ladigan bo'lsangiz, qutqaruvchilar sizni qutqarib olishadi. Xavotir olmang. Havo sharini qarang qanaqa zo'r uchyapti. Bu yerga kelsangiz faqat kemalarda uchishingiz mumkin. Qolaversa havo sharida o'rtacha 250 metr tepaga ko'tarilar ekan. Tepaga ko'tarilib, atrofni balandlikdan tomosha qilish bu boshqacha adrenalin, boshqacha kuch beradi. Ko'p gapirmasdan, ko'p gapirib o'tirmaymiz va hozir biz
karterda chorvoq suv omborini aylanamiz va taassurotlar bilan biz bilan qoling, ketdik. Shunaqa. Birinchi marotaba tushyapman. Energiya boshqacha. Ko'ramiz. Qaysinga chiqamiz? Bungami? O'rtoqlar, biroz suvdan qo'rqaman, suvdan fobiyam bor. Shunday bo'lsa-da sizlarga eng zo'r emotsiyalarni ko'rsataman deb mana shu kemaga chiqyapman hozir. Hop, men o'tirdim, joylashdim. Shu yerdan chiqib? Ha. Hammasi nazoratingiz ostidami? Daryo, toshqin, suvlar, to'lqin. O'ta olmayman yor yor. Otim oriq, manzil yiroq. Yeta olmayman yor yor. Qale, qale zo'rmi? Tepada hozir maza qilib parashyutda uchyapti. To'g'risi havasim keldi. Reja qilib turibmiz. Chiqib balki u yerda ham adrenalinimizni, u yerdagi kayfiyatimizni sizga ko'rsatishga harakat qilamiz. Umuman olganda kelib, ko'rib, suvdan zavqlansangiz, bu boshqacha. Agarda do'stlar, suvni o'rtasiga kelganingizda ba'zida to'lqin kelib kemangizni mana shunaqa qilar ekan. Ishonasizmi? Men buni faqatgina katta kemalarda bo'ladi deb o'yladim, lekin kichiklarda ham sezilar ekan. Qarang, mana to'lqin ketib boryapti. Lekin adrenalinimiz, zavqimiz, energiyamiz ko'payadigan so'zlarni ortib boryapti. Bu joylarni energiyasini o'zingiz ham ko'rishingiz uchun kelib, xuddi biz kabi bizning o'rnimizda bo'lishingiz kerak. Va mana qarang, havo shari qanaqa chiroyli uchyapti va bu havo sharida ham aynan siz bo'lishingiz mumkin. Qanaqa zo'r, buni kamdan-kam joylarda topib, ushlab, ko'rib rohat qilsingiz mumkin. Va yana bir narsani aytib qo'yish kerak, hurmatli kuzatuvchilar. Bu yerga kelib, chiqindilar tashlash qat'iyan man etiladi. Shunga ham alohida e'tibor bering, chunki suvni qarang, qanaqa chiroyli. Agar siz bu yerga chiqindi tashlasangiz, mana shunday go'zallikka qaysi tur ma'noda zarar yetkazasiz tabiatga. Va bizning adrenalinimizni chiroyli kadrlarda tomosha qiling. Marhamat. Men tayyorman. Да, это я. Как я докатился до жизни такой? Что ж. Блясно. Хамас жойди. Нимага бунака бўлдин? Бақириб, чақириб, ичингиздаги ғуборларни чиқариб юборасиз. Va sizga bir boshqacha kuch keladi mana shunaqa paytda, juda ham kuchli adrenalin va Toshkentni, Toshkent viloyatini eng chiroyli joylarini ko'rishda davom etamiz. Ketdik. Shunaqa. Mendan so'ramaysizmi? Nimani so'rayman? Taassurotlar qanaqa bo'ldi deb. Bu safar cho'kib ketmaganingizdan xursand bo'lavering. Rostdan o'rtoqlar, bir marta kelganimda haqiqatdan ham mana shu suv omborini o'rtasiga meni qutqaruvchilar qanaqa qilishdi? Bananchikda irg'itib yuborishdi. Qutqaruvchilar qanaqa qilib qutqardi? Qutqaruvchilar albatta menga yordam berishdi. Bananchikni qaytarib ustiga chiqarib yubordi. Agar qutqaruvchilar menga yordam bermaganda, bugun sizni yoningizda turib, men boshlovchilik qilmagan bo'lardim, sirojdan. Endi esa xavfsizlikni ta'minlayotganlarga rahmat. Toshkent viloyatiga borganda bir kunda barcha go'zal manzillarni sayohat qilib bo'lmaydi. Albatta, sayyohlar uchun yaxshi va qulay joy kerak bo'ladi. Shu sabab viloyatdagi mehmonxonalar bilan tanishtirish bo'yicha hisoblanganda toifaga ega bo'lmaganlari 32 ta, 1 yulduzli 33 ta, 2 yulduzli 4 ta, 3 yulduzli 8 ta tashkil etadi. Mehmonxona sharoitlari yulduzlar toifasiga qarab, xonalari havo sovutgichi, mini-bar, bepul Wi-Fi va televizor bilan jihozlangan. Ba'zi mehmonxonalarda maxsus sport zallari, yopiq va ochiq basseynlar, saunalar, 24 soatli xona xizmati va fitness markazlari bor. Xohishingizga ko'ra, restoranda har kuni nonushta va tushlikda o'zbek hamda Yevropa taomlari taqdim etiladi.
qolaversa, siz bu yerga do'stlaringiz yoki oilaviy keladigan bo'lsangiz, uy mehmonxonalarini ham oldindan band qilishingiz mumkin. Ularning narxi 1 milliondan 5 million so'mgacha. Ko'rganingizdek, mehmonxonaga ham joylashib oldik. Endi navbat yana sayro sayohatga. Navbatdagi manzilimiz biroz olis. Toshkent shahridan 160 km. Bo'stonliq tuman markazidan 90-100 chaqirim uzoqda joylashgan Ugamchotqol milliy bog'idagi xalq orasida Nefrit ko'li nomi bilan mashhur ko'l tomon otlandik. Nefrit ko'li tomon borayotganingizda oldingizdan qo'riqxona posti chiqadi. Siz postga qadar istalgan avtomashinangizda bora olasiz, ammo postdan yuqoriga esa maxsus UAZ hamda Niva avtomashinasida borish mumkin. Ushbu mashinalarda Nefritgacha olib chiqish narxi o'rtacha 300 ming so'm. Yo'ldagi emotsiyalaringiz esa taxminan mana shunday bo'ladi. Yetib borish biroz noqulayliklar tug'dirsa ham, Nefrit ko'llarining chiroyi va uni o'rab turgan go'zal tabiat bunga arziydi. Hi, Sok. To'rt soatlik uzoq va mashaqqatli yo'ldan so'ng Urungash tog'lari orasida joylashgan Nefrit ko'lini mana shu toshning ustiga kelib o'tiribmiz-da. Boshqacha haroratni his qilyapmiz. Suvni ovozidan kayfiyatimiz ko'tarilyapti. To'g'rimi? Nimasini aytasiz? Bu yerdagi atmosfera, aynan tog'larning qori, mana bu Urungash tog'ining go'zalligi insonni o'ziga tortadi. Hozir gapiryapman-u, to'g'risini aytsam, biroz ichimda qo'rquv bor, negaki biz ushbu Nefrit ko'lini o'rta qismidamiz. Aynan bu yon tomonlariga qaraganda ushbu o'rta qismi chuqurroq ekan va biz mana shu chuqur suvning ustidagi toshda o'tiribmiz hozir. Biroz qo'rqinchli, lekin umuman olganda tabiat, havosi, go'zalligi juda ham zo'r. Albatta, bu yerga kelganda do'stlar bilan kelish yaxshi ekan. Biz Chorvoqdan yo'lga chiqdik va Chorvoqdan o'rtacha 4 soatda yetib keldik. Shaxsiy avtomobilingizda keladigan bo'lsangiz, qiynalib qolishingiz mumkin. Maxsus Niva va UAZ avtomashinalari sizni aynan Urungachgacha olib kelib qo'yar ekan. Undan tashqari bu yerdagi tog'ni haybati sizni so'zsiz hayratlantiradi-da. Biz har doim mana shunaqa bir yaxshi manzillarni ko'rsatganda sizni kelishingizni, ko'rishingizni, yana ham hayratingiz oshishini, O'zbekistonda bunaqa joylar ko'p ekanligini bot-bot aytkimiz keladi. Yana aytmoqchimizki, agar nimadandir charchagan bo'lsangiz, ishlardan asabingiz toliqqan bo'lsa va kelib bemalol tog'larni bag'rida baqirib, ichingizdagi g'uborlarni chiqarib yuborishingiz mumkin. Ushbu ko'l dengiz sathidan 1227 metr balandlikda joylashgan. Bu noyob tabiiy suv havzalarini Urung'och ko'llari deb atashadi ham. Urung'och so'zi uyg'urchadan yorqin nefrit deya tarjima qilinar ekan. Kichik Urung'och ko'ldagi suvning harorati 7-8 darajadan oshmaydi va unda hech qanday jonzot yashamaydi. Azizlar, suv juda ham muzdek. Birga cho'milishni maslahat bermaymiz, to'g'risi. Lekin tiniq. Judayam tiniq suvi. Uzunligi 350 metr, eni 78 metr, hamda chuqurligi 10 metr atrofida. Undan boshqa yana bir yuqori Urung'och ko'li ham bor. Ikki ko'l bir-biridan kattaligi, o'lchami bilan farq qiladi. Eng qiziq jihati, yuqori Urung'och ko'li hech qachon qurib qolmaydi. Uning suvi esa firoza tusda va juda muzdek. Biz hozir Nefrit ko'liga kelganimizni faqatgina mahalliy sayyohlar keladi deb o'ylar ekanmiz. Lekin chet eldan kelgan sayyohlarni ko'rib xursand bo'ldik va ularni ham fikrlari biz uchun qiziq ekanligini aytdik. Suhbatimizni tomosha qiling. Marhamat. Hey, O'zbekiston. I love it. Menga O'zbekiston juda yoqadi. Go'zal. Chak go'zal. Super go'zal. Yes, very very. It is. Came from Norway. Balandliklar ustidan ko'l yana ham chiroyli ko'rinar ekan. Bir so'z bilan aytganda men O'zbekistondan energiya oldim. Yeah, so I feel awake. Energiya olar ekanlar bular. It makes you want to run up that hill to see the view.
It's very beautiful. Atrofni yashilligi juda chiroyli. Bu yerda bo'lish juda ajoyib. O'zbekistonga birinchi marta kelishim. O'zi bugun uchib keldik va shu yerga keldik birinchi bo'lib. Bu yerni aylanib, keyin boshqa tomonlarga boramiz. No, it's amazing. O'zbekistonga birinchi marta kelishim. Mashina haydaganimiz ham menga juda yoqdi. Ko'p marta eslashga harakat qildim. Bu yer qaysidir mamlakatni eslatmayaptimi deb. Sizlarda juda ajoyib elementlar bor ekan. Bu yerga kelib, yuqoridan qarasangiz, pastda ko'm-ko'k manzarali suv, gullagan daraxtlar. Bu tomonda esa tog'ni tomosha qilishingiz mumkin. Hattoki tepada sharshara ham oqib turibdi. Bundan ortiq go'zallik bormi axir do'stlar? Tabiat inom etgan mana shunday go'zallikni albatta har bitta inson kelib ko'rish kerak deb o'ylayman. Mana e'tiborimni tortgan yana bitta jihat, yuqorida sharshara oqib turibdi. Qarang qanaqa go'zallik. Qanaqa tabiat, tabiatni bir inomida insonlarga taqdim etgan. Shunaqa inomni kelib ko'ringlar do'stlarim, kuzatuvchilar. Kelib albatta mana shu toshni ustiga chiqing. Mana shu katta toshni ustidan esa atrof juda ham chiroyli ko'rinadi. Ayniqsa tog'lar, mana bu ko'l. Fotosuratga tushishni aytmaysizmi? Shaxsan biz ham fotosuratga tushdik. Instagram, Telegram, Facebook sahifalarimizga joyladik. Siz ham keling, joylang va albatta See you O'zbekistonni belgilab qo'yishni unutmang. Ko'rsatuvimizning alohida ijodiy guruhi CU O'zbekiston nomi asosida eng ommabop platformalar hisoblangan YouTube hamda Instagram uchun kontentlar tayyorlamoqda. Buncha joyni sayohat qilganingizdan keyin tabiiyki qorningiz og'ri chaladi. Anglaganingizdek, keyingi sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan joyimiz mazali-mazali ovqatlar tayyorlanadigan oshxonalar. Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumanida bunday joylarni juda ko'p uchratasiz. Manzilda faqat milliy taomlarni emas, balki Yevropa taomlarini ham topishingiz va mazza qilib iste'mol qilishingiz mumkin. Ammo mastavasiga yetadigani yo'qda. Bu yer asosan o'zining mazali mastavasi-yu Parkent somsasi bilan butun O'zbekistonga tanilgan. Aytishlarga qaraganda mastavani tatib ko'rish uchun hatto Yevropa davlatlaridan mehmonlar kelishadi. Qo'shni respublikadagi sayyohlarni esa aytmasa ham bo'laveradi. Ishonmayapsizmi? Unda hozir o'zingiz ko'rib guvohi bo'lasiz. Chorboqqa dam olishga kelganlar albatta mastavani ichmasdan ketmaydi, Sirojiddin. Albatta, har bir hududni o'ziga xos milliy taomlari bo'ladi. Chorboqni bochka mastavalari deyshadi. Keling, hozir biz ham bugun sizlarga mana shu mastavani tanovul qilib ko'rib, qanaqa ta'mi, nimalari bor, mazasi qandayligi haqida ma'lumot beramiz. Ichkari kiraylik. Albatta. Qolganini u yerda davom ettiramiz. Ketdik. Demak, bu yerda mastavachasidan hozir ichamizda-da. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. 3 kishilik chiroyli joy. Tavsiya qiling. Qachonimiz bor, bisetka bor, bisetkada stol stullar bor, zalda divan, kreslo bor, sharsharani tagida stol stul bor. Mana shu sharsharadagi o'tira qoling. Demak, mana shu yerda joylashamiz. Bu yerda zo'r ekan. Oyna qilingan, oynada suv tagida suvni. Baliq bormi pastda? Baliqlarimiz bor. Mastava buyurtma qilmoqchimiz. Mastava narxi qancha? Mastavaning narxi yarimi 23 ming, butuni 25 ming. 25 ming. Biz 23 ming so'mlik yarimtasini aytsak bo'ladi, to'g'rimi? Cho'ntak bor. Bo'ladi. Ikkita yarim mastava. Salatlardan har xil salat olib chiqayapmiz. Salatlardan menimcha ko'katlardan tashkil topgan salat bo'lsa yaxshi edi, to'g'rimi? Shakarob bor, shakarobimiz bor, achchuv bor, suzma bor. Opa, sizga bitta savolim bor-da, Munisa opa. Bu yoqqa rosa ko'pchilik o'sha mastavani ichish uchun kelishar ekan-da, to'g'ri? Baliqlar, milliy taomlar bor, lekin mastava shuncha alohida kelar ekan. Ko'proq qayerlardan kelishadi va nima sababdan mastavani so'rab kelishadi? Endi bizda asosiysi bu yerda mastava. Mastavamizga har xil millatlardan kelishadi, chet ellardan kelishadi, turistlar keladi, Rossiyadan, Xitoydan har xil mehmonlar kelishadi, mastava uchun kelishadi. Nechi xil taomlar bor hozir? Har xil taomlarimiz bor. Mastava, sho'rva, chuchvara, mosh xurda, lag'mon, norin. Mastava necha daqiqada tayyor bo'ladi? 15-20 minutda olib chiqaman hozir. Yaxshi, mazali bo'ladi-da. Tog' yon bag'rida, toza havoda. Hozir yeb, keyin aytaman.
qishloqni tabiiy qatig'i va mastavani qatiq va achchiq garmdori bilan. Rahmat kattakon. Sog' bo'ling. Rahmat. O'zbekimni nozik ne'matlardan aylanay. Bunaqa ta'm, bunaqa mazza faqat va faqat O'zbekistonda bor. Ishonavering. Bu sehrli O'zbekistonda bizga aytmaymiz biz. Mastavani shirinligini siri ham o'zi shakar solingan ekanmi? Yo'q, yo'q. Nima kechiraman unda? Keling, men gapiraman shuni hozir sizga. Ha, shirinligini siri ham mana shunday tog'yon bag'irlarida aynan ushbu boshqacha atmosferada tayyorlanganda bo'lsa kerak. Nima deb o'ylaysiz? Shu qadar yumshoq pishganki, shunda og'zingizga olasiz, o'zi erib ketadi. Yoqdimi sizga? Bundan ortiq ta'm bo'lsin bo'lmas. Tavsiya qilasizmi? Albatta. Qani endi nechta pul bo'libdi ekan degan savol tug'iladi. Nafaqat menda, balki bizni tomosha qilib turgan yurtdoshlarimizda ham to'g'ri. Rahmat. Kattakon rahmat. Yo'q, hammasi xo'sh bo'lsa. Kattakon rahmat. Sog'ing. Xo'sh kelibsiz, rahmat. Demak, o'rtacha summa 85 ming so'mni tashkil etdi. Ikkita mastava 23 ming so'mdan, patir narxi 6 ming so'm, salatni narxi 120 ming so'm. Choy esa 3 ming so'm atigi. Menimcha odatda o'rtacha narx hisoblanadi. Bugun dasturimiz davomida sizlarga Chorvoq oromgohi hamda bochkani mazzali mastavasi haqida ma'lumot berdik. Agar Toshkent viloyatiga yo'lingiz tushadigan bo'lsa, Parkentga ham o'ting. Parkentni mazzali somsalari va patirlari ishtahangizni aniq ochib yuborishiga ishonamiz. Ko'rsatuvimizning keyingi sonida esa Toshkent viloyatidagi eng diqqatga sazovor joylarni ko'rsatishni davom etamiz va hozircha omon bo'ling deymiz.